6-fevral kuni Turkiyada sodir bo'lgan va ta'siri Suriyagacha sezilgan kuchli zilzila ko'plab odamlarning hayotiga zomin bo'ldi. Biz bu bo'yicha oxirgi raqamlarni sizga ayta olmaymiz, chunki bu raqamlar har daqiqada o'zgarib turibdi. Biroq ijtimoiy tarmoqlarda va ommaviy axborot vositalari orqali e'lon qilinayotgan videolarda aks etgan baland-baland binolarning birdaniga qulab yer bilan bitta bo'lishi bu boshqa mamlakatlarni ham albatta sergaklikka chaqiradi. Xo'sh, agar xudo ko'rsatmasin, O'zbekistonda ham mana shunday zilzila sodir bo'ladigan bo'lsa, Turkiyadagi holat takrorlanmaydimi? Ya'ni O'zbekistondagi qurilayotgan binolar zilzilaga qay darajada dosh bera oladi? Mazkur savollarga javob olish uchun biz ayni paytda qurilish va uy-joy kommunal xo'jaligi vazirligiga yetib keldik. Turkiyadagi zilzila oqibatlarini o'rganish natijasida biz o'zimiz ham Turkiyadagi mutaxassislarimiz bilan va Turkiya Qurilish vazirligi, ularda endi chevra boqonligi deydi. O'sha Turkiyadagi qurilish vazirligi mutasaddilari bilan ham gaplashdim. Albatta binolarni o'sha zarar ko'rgan binolarni kategoriyalariga hozir ajratilmoqda. Biz uchun ham bu yerdan juda katta saboq, juda katta dars chiqadi. Ya'ni bize bugungacha buni ilmiy tekshirish yo'li bilan butun dunyoda o'z metodologiya bitta ilmiy tekshirish yo'li bilan aniqlab kelinadi. Yangi qurilish materiallarini joriy qilish yangi standartlarni kiritish boshqa. Lekin mana bu hozir oldimizdagi voqea bu hayotda o'zi ko'rsatyapti. Bu narsadan juda katta dars chiqadi ko'pchiligi. Bizda shunaqa holatlar bo'lsa-chi, agar xudo ko'rsatmasin, buni oldi olinganmi, olinmaganmi, bunga qanaqa chora-tadbirlar ko'rilgan? Hozir yuqorida aytib o'tganimdek, o'sha bugungi kundagi bizdagi o'rnatilgan va haligacha aytib o'tganimdek, moliyalashtirish manbasidan qat'iy nazar majburiy hisoblangan zilzila bardoshlik xavfsizligi bo'yicha ekspertiza xulosasi davlat nazorati buni kafolatini 100% ta'minlab beradi. Bunda davlat haligacha aytib o'tganimdek binoni qurib, bitirib foydalanishga topshirgunga qadar butun binolarni seismik xavfsizligi bo'yicha majburiyatni o'z zimmasiga oladi. Lekin binolar foydalanishga topshirilgandan keyin binoni ekspluatatsiya xizmatini ham o'tar o'li katta bo'ladi. Chunki bino faqat loyihalashtirishda yoki qurilish jarayonidagina seismik holatlari bo'yicha xavfsizlik chora-tadbirlari olinishi kerak degan noto'g'ri. Bu binoni ekspluatatsiya davriga ham bog'liq. Faqat davlat binolari emas bizda. Tadbirkorlarning o'zining binolari bor, xususiy binolar bor, lekin tadbirkorlar bugun binoni ekspluatatsiyasiga bee'tibor bo'lmasligi kerak. Lekin davlat binolarida oddiy misol aytadigan bo'lsam, sizga masalan ijtimoiy soha binolarimizda favqulodda xavfsizlik xizmat tarafidan boshqa vakolatli idoralar, vazirlik va idoralar tarafidan har yili binoni yong'in xavfsizligi va seismika xavfsizligi bo'yicha monitoring o'tkazilib, binolarni yong'in xavfsizligidagi yoki seismika xavfsizligidagi insonlarni o'tdan qutqarib chiqarish, evakuatsiya qilish bo'yicha barcha chora-tadbirlar amalga oshirilib kelinadi, monitoring. Lekin bu yana qaytarib aytaman, davlat muassasalari va ijtimoiy soha obyektlarida. Davlat binolari deyapsiz, lekin O'zbekistonda so'nggi kunlarda xususiy tadbirkorlik va davlat sherikchiligi asosida ham qurilayotgan binolar oz emas. Ayniqsa ularning ulushida Turkiyaning ulushi katta. Mana Turkiyada binolarning butun boshli binolarning qulab tushishi o'z-o'zidan sabab bo'ladimi? O'zbekistonda ham ko'p qurilishlarni turkiyalik quruvchilar quryaptiki, ularning loyihasi asosida qurilyaptiku degan savolni paydo qiladi-da. Ya'ni Turkiyadagi qurilish mustahkam emasmi? Demak, O'zbekistonda ham bu xavotirlanishga arziydi. Masalan, birgina Nestvanni aytishim mumkin. Yoki Farg'onada 2020 yilda 50 qavatli ikkita bino qurilishi aytildi. Ko'plab binolarni ayta olaman, turkiyaliklarning loyihasi asosida qurilayotgan. Ular bardosh bera oladimi? Nestvanlar, mana baland-baland binolarimiz. Nestvan binosini turk loyihachilar tarafidan loyihalashtirilmagan. Yapon loyihachilar tarafidan loyihalashtirilgan va ekspertizasi ham Yaponiyadagi Yaponiya seismologiya instituti tarafidan xulosalar olingan. Bundan tashqari turk loyihachi qiladimi binoni loyihasini bizda, ingliz loyihachisi qiladimi, nemis loyihachisi qiladimi, yapon loyihachisi qiladimi, rus qiladimi? Loyihachilar loyihani tugatgandan keyin kelib, birinchidan bizani mahalliy norma va standartlarimizga loyiha mahalliy loyiha instituti tarafidan adaptatsiya qilinadi va
ushbu adaptatsiya qilingan loyiha bizani qurilish vazirligi ekspertizasidan o'tkaziladi. Ekspertizadan. Shuning uchun endi bu loyihani qanchalik biz chet el loyihasi deymiz, demaymiz, bu uje katta savol bo'lib qoldi. Loyiha uje o'zbek loyihasi bo'lib qoldi bu loyihada. Ya'ni milliylashtirilindi desek to'g'ri bo'ladi loyihani. Chet ellik loyiha korxonasi tomonidan ishlab chiqarilgan loyiha mahalliy standart va normalarga uyg'unlashtirilgan holda adaptatsiya qilindi, ya'ni uyg'unlashtirilindi va mahalliy O'zbekiston Respublikasi hududida vakolatli bo'lgan organ, ekspertiza organidan, davlat organidan ekspertizadan o'tib xulosa oldi. Bundan keyin biz loyihani qanchalik bu chet el loyihasi, chet el talablariga ko'ra qilingani, o'tdi chet elda yer qimlari bino yiqilib ketdi, endi bizga bino yiqilib ketmasmikin degan savollaringizga javob. U bino bilan bizning bino o'rtasida ot bilan tuyachalik farq bor.